Qurbonlik qilish kimga vojib? Qurbonlik qilish kimga sunnat? Qurbonlik qilish kimga makruh? Qurbonlik qilish kimga vojib degan savolga zakot berishga qodir bo'lgan, moli zakot nisobiga yetgan, zakot farz bo'lgan odamga qurbonlik vojib bo'ldi. Qilmasa gunohkor bo'ladi. Kimga sunnat? Qurbonlik so'yish. Mol nisobga yetmagan, zakot berish darajasiga yetmagan, lekin birovdan qarzi yo'q. O'rtada yashab turgan odam, birovdan qarzi yo'q, hech kimdan tili qisuli joyi yo'q. Ana u odamga qurbonlik so'ysa sunnat, so'ymasa aybi yo'q. Qurbonlik so'yish kimga makruh? Yaxshi emas, durust emas. O'zini bo'ynida tog'day qarzi turibdi. Bola chaqa moddiy jihatdan qiynalib turibdi. Birovdan qarz olib qurbonlik so'yish makruh, yaxshi emas deyilgan.